Assalomu alaykum, Umid Avtogaz obunachilari, yaxshimisizlar? Sog'lar yaxshimi? Navbatdagi mashinamiz yana Lab avtomashinasi bo'ldi. Bunga har doimgidek 2 dona 30 metan balon установка etib berdik. Qo'yilgan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, boshida buni ko'rasizlar, запаска si o'zini joyida turadi, идеальный bo'lib turadi. Umuman DPM заводской holatda turadi, запаска si, baki, bellari deyilmaydi. Bortini ko'radigan bo'lsangizlar, yana hech yeri to'shilmagan. Чёткий, o'zini zavoddan ishlab chiqqanda shunday bo'lib turadi. Ko'rishingiz mumkin. Endi balon qismina keladigan bo'lsak, balon qismi yana bunda balonlar bu yoqda turadi yana. Bunda yana крайники vintillari turadi, чёткий bo'lib deymaydi hech nima bo'ladi. Birinchi balon, ikkinchi balon turishini ko'rishingiz mumkin. Umuman идеальный bo'lib, чёткий bo'lib turadi. Заправочный siga keladigan bo'lsak, заправочный har doimgidek ishida turadi, чёткий, идеальный bo'lib turadi. Trubkani o'tishlaridan ko'rishingiz mumkin, umuman конкретный. Hech nima demaydi. Qo'yiladi, o'tiladi, o'tiladi. LD qismiga keladigan bo'lsak, LD qismi har doimgidek Lovdo chempion reduktorlardan установка etib berganmiz bunga yana. Reduktorlarni ko'rishingiz mumkin, manometrlari hammasi идеальный bo'lib, чёткий bo'lib, xushroy bo'lib turadi. Ko'rishingiz mumkin yana. Hammasi o'zining joyida, аккуратный bo'lib o'tib turadi. Ko'chatimdan keladigan bo'lsak, har doimgidek 301 avtomat ko'chati bo'ladi buni. Ichakdan gaz solsangizlar, ichida свет lar yonib ko'rinib turadi. Gaza, benzinda ko'rsatib turadi, o'tadi, ishlaydi. Mashinada shu справка bo'ladi, do'stlar. Massa mashin. Shu 2 dona 30lik metan установка etib berdik. Keyingisi bergi Damozimiz ham bitdi. Damoza 65lik metan balon установка etib berdik. Bu, в общем, boshqacha bo'lib chiqdi, идеальный bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin yana шумка laridan o'rib, patay boltlar bilan bu yerda do'shilmaydi. To'g'ri nilonini qo'yasizlar, чёткий bo'lib turaveradi. Идеальный bo'ldi. Buna balonlarına keladigan bo'lsak, shaffof metan balon, планка lar ham qalin, мощный sidan qo'yilgan, rezinkalari bilan birga. Заправщик ham ichanda, bu yer do'shilmaydi. Ko'rishingiz mumkin. Ko'plarda bu yerlar do'shiladi, заправщик bu yerda ko'rinib turadi. Bunda unday emas, yana mazza chiqib turibdi. Balon чёткий bo'lib turibdi. Sen gap yo'q. Vintillari ham hozir trubkasini taqsak bo'ldimi? Xudo xohlasa, vintillar Polobodi qizil, чёткий, originalidan, yaxshisidan qo'yilgan. LD qismiga keladigan bo'lsak, bundan shu Lauda reduktorlar установка bo'ladi. Biz Lauda reduktor o'zi yaxshisi chiqib turibdi. Shundan bosib turibmiz, xudo xohlasa. Yana reduktorlarni ko'rishingiz mumkin. Шланга larni o'sishidan e'tibor berasiz, чёткий, аккуратный bo'lib, идеальный bo'lib o'tadi. Hammasi o'zining joyida sifatli bo'lib, чёткий bo'lib turadi. Ko'chatidan keladigan bo'lsak, har doimgidek 301 avtomat ko'chati qo'yiladi uni, do'stlar. Bu yerda gaz ichakdan qolgani, ichakdan solganlaringiz ko'rinib turadi. Gaza, benzin o'tadi, свет lar yonadi. Mashinani ko'rishingiz mumkin. Mashin 3 km turibdi, do'stlar. Shu справка salondan o'zidan chiqdi, shu yerda gaz qo'yiladi yana. Масло mashin. Damas. Kim shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Biz ham manzilga keladigan bo'lsak, Xorazm viloyati, Urganch shahar, Xorazm avtosavdo avtosaloni bo'ladi, do'stlar. Xorazm avtosalonidan kelasizlar, shu yerda mashina olasizlar, shu yerda sifatlatib, ishonchlatib, идеальный gaz qo'yiladi. Garantiyalar bilan birga beriladi, чёткий tip garantiyalatib qo'yiladi. ГАИ xizmati, notarius xizmati, bank xizmatlari, hamma xizmatlarimiz bor salonda. Bemalol kelaverasizlar. Manzili orientirni keladigan bo'lsa, Okean Balxona to'g'risida, Mashalni yonida, yo'lni yonida Okean Balxona bor, shu yerda. Shunda to'g'risida Xorazm avtosavdo avtosaloni, do'stlar. Bemalol kelaverasizlar. Yana kuzov almashtirish xizmatlari ham bor bu yerda yana. Kuzov замен bo'lib turibdi bunda. Endi ham bunday ko'na kuzovi, endi tozasi. Bemalol kelaverasizlar.